Bahor keldi deysan, ko'z yosh to'kasan. 100 yilda bir marta kelarmidi u? Har yili kelsa-da har gal kutasan. Sening kutganingni bilarmidi u? Bahor keldi deysan, buncha xursandsan. Nega meni ko'rib bo'lmaysan shodon? Tashrifim tinimsizlik, bepisansan. Shu sabab bahorni ko'raman yomon. Bahor keldi deysan takrorlab bot-bot. Men esa dilimni chok-chok etaman. Qizg'aldoqlar bilan quchoqlashib yot, seni ko'klamlarga tashlab ketaman. Bekor ketdi deysan, ko'z yosh to'kasan. Men yilga ketarman balki, bilmayman. Har yili keladi, har kun kutasan. Men bahorga o'xshab qaytib kelmayman. Ovozimni yozib oldi bir kishi. Suratkash suratga oldi turishim. Yaxshiyam ko'rinib turmas ularga. Seni ichimdan yaxshi ko'rishim. Yomon sharoitda unmaydi urug'. Bu gap o'simliklar ilmiga oid. Men sening haqingda o'ylashim uchun faqat ichimdan bordir sharoit. Betob edim bir zum ko'zimga boqib, shifokor tekshirdi yurak urishim. Ichimni yorib bilmadi jarroh seni. Ichimdan yaxshi ko'rishim. Hali manzilingni aytmading durust. Aytmadim o'zimning qayda turishim. Ishqilib Xudoga ayon bo'lsin-da seni. Ichimdan yaxshi ko'rishim. Adashib kelishi mumkindir balki temir izlardagi qatorlar. Quyosh charaqlashi mumkin adashib. Adashib yog'ishi mumkindir qorlar. Ne balosiz o'zi. Qanday ofatsiz. Muz kabi sovuq va otashdek yoniq. Sizni sevib bo'lar, tushunib bo'lmas, majnundek telbasiz, Suqrotdek tiniq. Nom nishon yo'q sizda kibru havodan, lekin ko'p mag'rursiz azizim. Hech vaqt so'ramaysiz kelganda ruxsat, hech vaqt so'ramaysiz kelganda izn. Dono bo'la turib telbasiz. Kelasiz onsiz. Minnat ham qilmaysiz yondim deb dardda. Har yil tashrifingiz muqarrar sizning. Birinchi martda. Garchi ishim o'ldir bu dunyo xushyor. Yurakni boricha ochmoqlik qayda. Birgina so'zim bor. Yolg'iz so'zim bor. O'sha eski so'zda
aytaymi qayta? Cho'chima. Men hozir ketaman bu odam. Nechun boshni egding? Uyalma yoshdan. Qayrilib qarayman. Qanday go'zalsan. Hatto ayriliq ham senga yarashgan. Ming bo'lakka bo'lib dunyoni tug'ilgandan baxtni izlaymiz. Qo'llaridan tutib ro'yoni atrofda baxt. Ba'zan bilmaymiz. Baxtlar bilan bezatilgan taxt. Xudoyimga yetsa bas zoring, kimdir seni sog'insa, shu baxt, baxt aslida dunyoda boring. Kimlarnidir sevib, sog'inib, intizorla uni kutganing, baxt aslida tomog'ing bilan shu bir qultum suvni yutganing, hamma yerda baxtlaring sochiq, bahorlardan go'zallik yiqqan, baxt emasmi? Ko'zlaring ochiq. Osmonga bog' ko'kka oy chiqqan. Bizga yana nima yetmaydi? Hattoki baxt yelib tolmoqlik. Hammaga ham nasib etmaydi tongda turib nafas olmoqlik. Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Bir umr mung'ayib o'tishi mumkin. Nogahon minsa u g'azab otiga shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Azaldan podshoga berilmas buyruq. Erkakni erkidan bo'ling ehtiyot. Ehtimol ayoldek 40 ta joni yo'q. Lek sabri sanalsa 40 mingdan ziyod. Oson deb o'ylamang erkak ahliga. Umri shamoldayin, xayoldan tezroq. Yuzga ajin tushar, aso beliga. Sochlari oqargay, ayoldan tezroq. Eh, biz ojizalar. Haqiqat qani? Deymiz sizga mehr bizdan yuqqan deb. Unutib gohida chap qovurg'ani, aytamiz erkakni ayol tuqqan deb. Siz onam, siz singlim, gulgun yanoqmiz, chiroyimiz chandon oy bisotidan. Ehtimol, podsholar chiqqan sanoqsiz, payg'ambar chiqmagan ayol zotidan. Bemehr atamang, yuzlar so'z demas, mehrini 40 mingta sabridan izlang, uning kulgusini labidan emas, yuragidan izlang. Qalbidan izlang. Tilsa faqatgina bag'rin tilar u. Lek jafo jahdida tig'lay olmaydi. Azob, uqubat, dardni bilar u faqat. Bizga o'xshab yig'lay olmaydi. Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Siz suyguncha ko'ngli so'lib bo'lgaydir. Fido aylang jonni g'azab jahliga. Kulmay yashab bir kun, kulib o'lgaydir. Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Ayolingizni xotin emas, xonim deb ayting. Ichingizda mardlari bo'lsa, suyukligim, yorim deb ayting. Xotin demang, jonon deb ayting. Jonin sizga fido qilgan-ku, bitta bo'lsa qo'ngan yuzidan ming yil keta olmaydi kulgu. Xotin demang, sovuq bu kalom. Hech bo'lmasa ayolim denglar, yolg'on degan. Bir yilda bir bor. Senda fikru xayolim denglar. Xotin deya alqamang zinhor. Jo bo'lmasa ayting ismini. 25 yilda bo'lsa ham bir bor maqtab qo'ying husnini. Onasi deng, ona jonisi ming o'rgilsin mehriboningiz, uning shodon kulgularidan nurga to'lsin xonadoningiz. Xotin deysiz, hoy deysiz goho, mohim, oyim desa bo'lmasmi? Bitta so'zdan, birgina so'zdan yarimgina ko'ngli to'lmasmi? Ranjitsalar gohida bilmay,
qancha bo'lsa urushib to'ying, lekin yoshi 40 dan o'tsa ham yaxshi qiz deb chaqirib qo'ying. Uyingizni topib bormasin xatlar. Yomg'irlar chertmasin derazangizni. Sizga hamroh bo'lsin eng og'ir dardlar. Eng mayda dardlar ham qiynasin sizni. Sizni bo'mbo'sh xona ishga kuzatsin. Stol suhbat qursin siz bilan. Tunlar ko'rpangizni zulmat tuzatsin. O't bilan yashamang. Yashang muz bilan. Omadli yo'llarning izini tashlang. Omadsiz yo'llarda yuring qoqilib. Meni sog'inguncha siz shunday yashang. Men shunday yashayapman sizni sog'inib. Meni bor demaysiz. Sezmaysizmi yo? Tunlar tushingizda yo'qmi tashrifim? Raso lafzingizning lug'atlarida uchramasmi sira ismim? Sharifa. Ishqqa bekor debsiz sening borliging. Kunda boshin egib kelyapti o'kisib. Tosh yuraksiz desam eshitasizmi? Bugun yoki erta yo'lingiz to'sib. Uyingiz yonida nega xazonlar? Bahor chechaklarini suymasingizdan. Xudodan baxt so'rab qo'yasiz ba'zan, ishqning dardlarini tuymasingizdan. Meni bor demaysiz. Ko'rmaysizmi yo? Shunchalar arzonmi tilaklaringiz? O'zingizga aytsam ishonasizmi? Toshdan yaralganin yuraklaringiz. Bemadortan bilan to'shakka botsam, boru bisotimni butkul yo'qotsam, so'nggi nafasimda ismingni aytsam, kelib ko'zlarimni yumsang bo'lgani. Tuxumdan chiqdi yuk keltirib, uni shu loyqa hovuzga tomon otdilar. Tashlandiq ushoq yeb o'tadi kuni. Xoru xaz xazonlar ustini yopdilar. Dunyoda ko'rgani shu tor hovuzcha va mudroq tollarning achchiq xazoni. Menga alam qilar. Tilla baliqcha bir ko'lmak hovuz deb bilar dunyoni. Kel. Yaxshisi sevgimdan hayiq. Bir umr bo'l mendan ehtiyot. Yashirmayman, men baxtga loyiq, lekin sen baxtdan ziyod. Takrorlanmas eng avch pardasan, qilar bo'lsam o'rtanib navo. Sen shu qadar yuksaklardasan. O'zimga ham ko'rmayman ravo. Ko'p narsa kerakmi ayol zotiga? Menimcha bir tomchi mehr bo'lsa bas. Nur kirsa qorong'u xayolotiga, menimcha boshqa so'nggi kerakmas. Shirin so'zlaringiz xush yoqar, biroq oddiy bir kalomdan boshlari osmon. Issiq kiyindingmi? Ko'cha sovuqroq. Sen menga sog'lom keraksan, ishon. Garchi qozoniga go'sht tushmas har kun. Libos o'zgarmasin bir yilda bir bor. Qizg'anmang yelkangiz suyanish uchun taqdir zarbalari berganda ozor. Ishoning, ko'p narsa kerakmas unga. Unutmang,
shishadan yasalgan ko'ngil. Ba'zida bir kulib qarashingizga jonini bermasa, mana men kafil. Ko'rdingizmi? Qayta uchrashmoqlik azobining ko'z yoshi totliq. Na tazarru, na da urushmoq zavq bermaydi ko'ngilga ortiq. Ko'rdingizmi, parvozdan karaxt burgutlarning qismati shunday. Qancha baland uchganin faqat qulayotgan vaqti tushunga. Ko'rdingizmi, Xudo mehribon. Bizga berdi mayin ayriliq. Sizdan sovib ketmadim hamon, isboti shu. So'zlarim iliq. Mendan o'tdi. Iqrorman, uzr. Bilishimcha yuragingiz g'ash. Ko'rdingizmi? Qanchalar huzur. Kimnidir jim qizg'onib yashash. Yomg'ir. Qorishiq ifor. Uchqur xayol qadamlar asti. Borliqqa sochilib keladi ketgin. Yomg'ir bo'lsam kerak aslida. Sen yo'qsan. Hech kim yo'q. Nimalardir bor. Nenidir tuyarsan yomg'ir ostida. Men axir osmonda yashaganman, ko'p ne qilib yuribman zamin ustida. Shayton, taqiq va o'sha meva. Afsus bor quvg'indi odam naslida. Negadir ularga aloqam yo'qdek. Yomg'ir bo'lsam kerak aslida. Yig'lashdan avval bitta o'ylab ko'r. Dunyo arzirmikan ko'z yoshlaringga. G'am u tashvishlardan kelavergin zo'r. Tog'ni bostirib qo'y bardoshlaringga. Gulga artib ol va dunyoga ko'rsat ko'z yosh yuq qolgan kulgichlaringni. Tortinib o'tirmay Xudoga uzat. Yulduzning hidi bor hovuchlaringni. Gullar nafasingga uradi nafas. Xurlar yuragingga qilib o'tar suq. Bilsang, kimdir senga qiladi havas. Bilsang, sening umring boshqalarda yo'q. Qizg'aldoqday nozik, nurday tozasan. Xumolar ko'zidan kuzmonchoq tilan. Ularning dastidan she'rlar yozasan. Faxrlanib yasha. Dardlaring bilan. Gulga artib ol va dunyoga ko'rsat. Ko'z yosh yuq qolgan kulgichlaringni. Yolvorishing shart emas. Shartim tugagan. Arazimni qarzday o'chiraman men. Osmonni o'rtaga olib olmatan, yerga qarasang ham kechiraman men. Ko'z yoshmi? Qo'ysang-chi. Kimga kerak u? Dalli odamlarning suygan maslagi, yig'lagim mas. O'sha esim yegan kunlarni eslagim kelar. Eslagim.
ko'ngil so'rasang ham kechiraman men. Zikru ziyoratlar bo'larmi qabul? Toki qovushmasa ko'ksimiz mulki. Oy, yordan gumona bo'lib qolgan tul. Unga qanday qilib sig'inish mumkin? O'lim tilasang ham kechiraman men. Tushun. Yoding tushib manim yodimga sindirar 7-chi ko'kdagi kursim. Chap yelkamda sening gar boshing tursa. O'ng yelkamda Tiyon shon tursin. Kechir demasang ham kechiraman men. Ey hayot, bunchalar chigalsan nega? Har ishning javobi bordir ertaga. Qancha toshing bo'lsa, mana menga ot. Onamsiz men uchun bir pulsan hayot. Zahringni yomonga socha qolgin bor. Sen shunchalar pastsan, shunchalar beor. Allohim yaratgan eng buyuk ijod. U mening onamdir bilib qo'y hayot. Baxtdan yarqiragan peshonangni tut. Onamning yonidan ta'zim qilib o't. Dardingni hu ana yomonlarga sot. Farishta onamga kulib boq hayot. Boshidan uchirma aziz ro'molin. O'ziga sezdirma yolg'izlik holin. Madad bo'l onamga ham sabr va sabot. Shunda seni hurmat qilaman hayot. Onam qayda bo'lsa doim bolam der. Azoblaring bo'lsa mana menga ber. Onam azob cheksa chidolmasman rost. Onamsiz dunyoying kerakmas hayot. Yomon bo'lsang bizga sendan nima naf? Men doim ezgulik, yaxshilik taraf. Onamsiz nursizsan go'yo zulumot. Sen onam bor uchun go'zalsan hayot. Sabrdan yaralgan eng buyuk xilqat beshik tepasida tebranar behol. Adovsiz azoblar yog'dirsa hayot, bolasini quchib baxt topar ayol. Goh tuhmatlar zahridan ezilgan nohaq, yolg'onlar dastidan sevgisi uvol, bitta shirin so'zga turibdi ilhaq. Mehrning poyiga dil to'shar ayol. Hamon go'zallikka andoza beshak, oshiqlar ta'rifga so'z topolmay lol. Ishq tomon talpinsa bezovta yurak, mehr bulog'iga yo'l ochar ayol. Siz uni avaylang, seving ardoqlab, toki muhabbati kelmasin malol. Qadringiz qaddidan balandda saqlab, boshingizda quyoshdek. Men sendan xat emas xavotir oldim. Bu cheksiz oqshomning bir chekkasida. Men seni juda oz quvontir oldim. Men senga juda ko'p bitdim qasida. Kim qo'yib berar bu tuyg'u ismini? Kim o'ylab topadi yangi ibora? Bora-bora tordir dunyo mazmuni. Faqat shu ko'zlaring kengdir tobora.
Men kiminman? Men asli bilsang, haroratni sog'ingan odam. Sevdim. Sevdim deguchi. Jasoratni sog'ingan odam. Bir paytlar gurullab yongan ehtiroslar so'ndi mislishim. Sevaman deb aytmaymiz endi va hattoki soyamizga ham. Kel. Gul kabi erkala qalbim. So'ng opib qo'y yaproqlarini. Sen hech ko'rganmisan, ayt. Tongki shabnam tutroqlarini. Nigohing issiq, yuragingga chorlaysan har dam. Olov bo'lib yonarkan qiziq. Haroratni sog'ingan odam. Go'zal qayg'ularda anglangan shahar oralab ko'zimdan yosh olib ketding. Ozod qushcha eding. Mangu darbadar ko'ngil olib ketding. Bosh olib ketding. Sharafim osiylik. Bor gunohim ishq. Jazoyim g'ariblik, qatlim har kunlik. Senga muborakdir biridan kechib. Boshqa bir osmonga go'zal tutqunlik. Na kuz dosh beroldi. Na chidam bahor. Bag'rim yaraladi guldurak chaqin, sen yaxshi bilarding men abadiy xor. Sen yaxshi bilarding. Qiyomat yaqin. Dardmanu, darddan ham ortiqroq bo'ldim. Buyuk hasratingni yashirib kelding. Arsh ostonasida bir tuproq bo'ldim. Sen esa poyimga bosh urib kelding. Bosh urib kelding. Bosh urib kelding. Tun, yomg'ir, qorishiq ifor, uchqur xayol qadamlar asta, borliqqa sochilib keladi ketging. Yomg'ir bo'lsam kerak aslida. Sen yo'qsan. Hech kim yo'q. Nimalardir bor. Menidir tuyarsan yomg'ir ostida. Men axir osmonda yashaganman-ku, ne qilib yuribman zamin ustida. Shayton. Taqiq va o'sha meva. Afsus bor quvg'inda odam naslida. Negadir ularga aloqam yo'qdek. Yomg'ir bo'lsam kerak aslida. Tunning hisobidan qolgan quvonchlar hanuz sochlaringni tarayaptimi? Mening yuragimga to'lgan sevinchlar ko'zguda aksingni ko'rayaptimi? Hali ham uyingda deraza bormi? Yo'l. Uylar. Odamlar yurayaptimi? Senli havolarda to'zg'aydi mezon. O'zgarar kunlarning yam-yashil rangi. Derazang ortida bahaybat osmon kaftimday oynaga boqadi g'amgin. Ko'zimga ko'zgu tut men. Nur istaram.
haddiga erk berar nimjon shabada, barda oshkor qilar uyni va seni. Nihoyat esladim ketganing badar va seni jannatdan haydagan sirni. Sen bilan bu sirni yechmoq istaram. Ortingdan ergashib keldim ataylab. Meva yo'q, taqiq yo'q, sen bor. Gunoh bor. Bizni qay shamollar etdi yuzma-yuz. Qaysi sukutlarni qildik axtpaymon. Rost bo'lsa osmondan umidingni uzlik. Yerda yashash ham bo'lmaydi oson. Endi o'zingniki emassan, essiz, sochdan tirnoq qadar ishqqa tovonsan. Yomonsiz deb yaxshi ko'rasan, so'zsiz she'rimni o'qiysan. Meni sog'insang. Ayro bo'lmoqlikdan ayromiz, shoyat shukurkim. Tog'dunda tog' emasman men. Sensiz baxti qaro edim bag'oyat va hali ham baxti oq emasman men. Hali ulguramiz yonib kuyishga, bedorlik baxtini ko'ramiz baham. Xatim yo'q. Xudodan ortiq suyishga. Haqqim yo'q. Ortiqroq suydirishga ham. Allaqachon to'zib ketardim balki. Va yo g'amlar meni etardi ado. Kimningdir ko'nglini olgandirmanki, yuragimni asrab kelyapti Xudo. O'zi yaqin oldi meni o'ziga. Kunda quyosh bo'lib yo'qlab turibdi. Men aytgan toza bir so'z evaziga qilday hayotimni saqlab turibdi. Senli havolarda to'zg'aydi mezon. O'zgarar kunlarning yam yashil rangi. Derazang ortida bahaybat osmon kaftimday oynaga boqadi g'amgin. Ko'zimga ko'zgu tut men. Nur istaram. Haddiga erk berar nimjon shabada. Barda oshkor qilar uyni va seni. Nihoyat esladim ketganing badar. Va seni jannatdan haydagan sirni. Bu sirni sen bilan yechmoq istaram. Ortingdan ergashib keldim ataylab. Meva yo'q, taqiq yo'q, sen bor. Gunoh bor. Derazang ortida, ko'z suvlarida chayqalib oqadi olmalar. Taqiq qo'y. Men esa bilaman senda alam ko'p. Alam. Beg'ubor sevgining cheksiz sarhadlarida meni tinmay seva olasan so'zsiz. Aychi. Bir daqiqa. Bir soniya orzuingdan kechib meni seva olarmikinsan? Anglab bu yuragim dardini sarsin. Havaslaring orim uchun qila olarmikinsan? Eskirib boradi g'amlaring.
Ko'zimdan yosh oqmas, yurakka bir tosh kabi jam. G'ijjak nolasiday og'irib cho'zilgan titroq torlar uzra sog'inch xotiram. Mayin shabodaday uradi yuzga beg'ubor kunlarning olis shiviri. Sensizlik sahroyu kabirda uzilad. Va o'sha uzlatning cheksiz Sibiri. Sensizlik yurakka abad g'arq bo'lmoq. G'ussa dunyosida yashab uni qish, tong yotmas umrda g'arib sharq bo'lmoq va shu mahbuslikka jimjit ko'nikish. Faqat to'foningda ruhim o'chmasshim. Sherga nuri yetdi qiynoqlar osha menga ayt. Yonimda yashashga da'vogarmisan? İltimos. Yuragim qatida yasha. Orzudan yuz burib, xorib o'ylardan qishga zorman. Hamma bo'lganday bezor. Yomg'ir tinadi deb beruding va'da. U esa quymoqda sharros va takror. Xonam oynasidan boqib faromush, ko'rganim ro'yomi, haqiqat bu on qachondir aytganding. Hayot misli tush. Uyg'onib ketdim, lekin tirikman hamon. Ertangi kun esa rol berar, o'zga telbavor jaranglar kulgularim ham. Sevgi azob devding, tik boqib ko'zga. Xatodir so'zlaring. Sevgi jahannam.